Assalomu alaykum, assalomu alaykum Oybek ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari va mana bunday keng assortiment buqacha yig'ilgan xonadonda qiziqib video chiqishini kutib turgan aka-uka, do'sti, birodarlar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Arzonchilar qishlog'i, o'sha Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan Sardorbek akam arzonchini xonadonlariga yetib kelganmiz. Akalar, xudo xolasa soniga 100 bosh atrofida buqalar bor, jigarlar. Miriqib videoni tomosha qiling. Video 100 bosh ekan, kino bo'lib ketadi emas. Video qisqa va lo'nda bo'ladi. Сразу video olinyapti, ekran qarshisiga chiqadi inshaalloh. Video rolikni miriqib tomosha qiling. Mana bunday tani toza, badani sog'lom mahalliy buqalar kelgan o'zimizda, akalar. Lekin sifat holati yomon emas. Xudo xohlasa tepasiga kelib ko'rib, misol 30 ta 40 ta olaman degan aka ukalar bemalol onlayn hamda offlayn savdolarda, akalar, amalga oshiraverasizlar. Shunchaki mehnatimizni qadrlab, bittadan layk bosib, do'st birodarlarga jo'natib turasiz, akalar. Xudo xohlasa biz qo'limizdan kelgancha siz uchun mehnatda bo'lamiz. Assalomu alaykum, Sardor aka. Alaykum assalom. Aka, sog'ligingiz joyidami? Men tomog'im ozgina ketib qolibdi, но lekin baribir baqirib gapiraman. Oybekjon, nima gap? Nima Be, gap? Baqirmasangiz ham baqirtiraman. Chama bo'ladi bugun. Yo'q, Borib, barakasini narxlar. bersin. Aka, Assalomu alaykum, obunachilar, Oybek yuzning ashaddiy obunachilari. Bugun salomlashdan oldin 200 ming o'tib beraman, 300 ming emas, 500 minggacha bonusi bor. Oybek yuzdanman deyishsa. Oybek yuzdan man Layk bosib obuna bo'ldim desa. 500 mingdan bonus bor. Faqat bizdan 500 mingdan bonus, ulardan layk, obuna bo'lib qo'yish. Joningiz Otamga rahmat, sog' bo'lsin. Bugun videoda oxirigacha ko'ring, molim oz emas, ko'p sotish kerak. Narxi arzon, yon bu yerdan, любой joydan ko'rishadi. Arzon bo'lsa olishadi, xolasa. Bugun mol ololmaydigan odamni o'zi ham yo'qda. Kimga qanaqa rang kerak bo'lsa, hammasidan bor. Shunchalik, uka. Bundan zo'r bo'lmaydi. Shunaqa. Akalar, xudo xolasa, aka, bunday siz bilan atido gaplashganmiz. Yemoq ichmoq, доставка xizmatlarini tanishtiring bizga. Uka, 12 ta viloyatga yetib boradi. 12 ta viloyatga yetib boradi. Yetib boradi. Xo'p. Yemoq ichmoqqa bir hafta turib beraman. Yashiruga javob bermayman, joniga javob Aka, beraman. bunday gap gapiring. Qo'pol qilib yashirmas, havodan yuqadigan Endi havodan kasallik yuqadigan desangiz, kasallik. Grippday narsada insonga gripp qanday yuqsa, shunday narsa. Kelinglar, aka. Yo'q, bu narsa demoqchimanki, jaydar gapirib qo'yaman, kimdir tushunmaydi, kimdir tushunadi. Havodan yuqadigan kasallikka javob berolmayman. Xo'p, bo'ladi. Akalar, xudo xolasa mollarni hozirgi holatichi, Oybekjon degan insonlarga hozirgi holati og'iz burni toza turibdi. Kasal, cho'loq, oyog'i siniq, defekti bor mol yo'q. Xudo xolasa video davomida ko'rsatib boramiz. Manday ortiqcha haligisi bo'lsa aytaman. Ko'zim G'ubori ko'rgani. bo'lsa. G'ubori bo'lsa aytaman. Ko'zim ko'rgani. Jon, Molni joningiz g'ubori yo'q. sog' bo'lsin, aka. Ammo yo'q. Aka, men sizdan iltimos, aka, lo'nda lo'nda qilib bo'ladigan qilib qo'yib berasiz, a? 1.6. Ketdi, 1.6 dan boshlandi, akalar. Mana ko'ring. Mana. Mana Mana bir, suyaklar. 1. ikki, Suyak holatini ko'ring. 2, 3, 3, 4, to'rtinchisi, akalar, mana shu 4, 3, 4 bir xil ekan. 5, 6, 6, 7, yettinchisi, o bellarini ko'ring. 8, 9, 10, Mana, mana коробка ni ko'ring. Mana коробка ni. Hammasini ham shunisiga e'tibor bering. Mana buqa endi bu boshqa dunyo. 1.4. 1.4. Haqiqiy mana shu buqani boqaman degan odamga men o'zim ham tavsiya beraveraman. Mana ko'ring. Mana, aka. Qaydan topaman shunaqa modellar deydi, aka? Ha? Haligi иномарка mol ekan-da bu, aka. Uka, zavodda universal mol uka. Zavodda. Joningiz sog' bo'lsin. Albatta hazil kayfiyatni ko'tarib, layklarni bosib ko'ramiz. Kavshlarni qaytarib turibdi, akalar. Uka, 11 ta soni Hop. moldi. Monomollar ichida 16 million so'm. Aytib qo'yay. Ha, bitta o'zi. Bitta o'zi. Hop. 16 million. 15, 14, 14 yarim har xil mol bor ichida. Ha, plyus minusi degan joyiga. 11 ta mol gaplashaylik, bir joyga olishsin. Ha, 11 ta mol bir joyga 1.6 dan to oxirgisi 1.3 gacha ketyapti. 1 metrdan 1.5 gacha olishsin. Gapiring, 1 metrdan Xohlasa 1 1.5 metrga olsin. Molni sifat ko'chatiga pul bersin. Monomol Ha. uka, bir joyga 14 million 700 ming. 14,5 milliondan kami xayri Asna bor. deb gapiring, aka. Bir joyga. Yana o'tib beraman. Qancha? 100 da o'tdim. O, Bir joyga 14 mana kelgan klientlar g'alati bo'lyapti. Bir 100 dan joyga o'tdim sanaqa bir odam joyga emas. 14 milliondan yana kami bor. 14 milliondan Yana kami bor. yana o'zlariga o'tib berasiz. 11 ta bir joyga 12 ta viloyatga доставка si 13 million 500 ming so'm. Barakasini bersin. Sardor aka. Bir hafta ham chiqqanim yo'q qo'yib yuzga. Bugun Joningiz sog' bo'lsin. Bir haftadan beri diydor g'animat ko'risha olmaymiz. 11 bosh buqani bir joyga olgan insonga 13 million 500 dan O'zbekiston bo'ylab бесплатно yetib boradi. Vodiyga bo'lsa yana kami bo'ladi, to'g'rimi? Telefon qilsa, ish bitadi, xolos. Joningiz Faqat sog' like bo'lsin, akalar. portlatsin. Lekin molni birorta suyug'i yo'q. Shuning ichida, misol uchun, mana uni qo'pol qilib aytganda, yakka ajratib, palon pulam qo'yishyapti, akalar. Lekin shu mollar ham shuning ichida bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin Bir emas. joyga lekin mana. Akalar, ikkinchi partiyaga o'tdik. Bugun faqat buqa chiqadi. Xunojin ko'paysin, aralashmaydi. Xunojin, xudo xohlasa, bor. Bormi? Ha, ikkita qo'rada bor. Sig'madi bega. Nima qilamiz? Bular haydab chiqazamizmi? Eshikni o'zi chiqaramiz. Bo'ldi, hop, bo'ladi. Xunojidan bor Birinchisi. ekan, puli yengiladi. 1 Ketdi. santimetr. 1.3 santimetr ketdi birinchisi. Hop, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Mana shu ko'k ham zo'r buqa bo'ladi. 5. Obunachilar, mana shunga alohida to'xtalay, video cho'zilsa ham, mana shu mol ham, ishonavering. Bitta oilaga baraka olib keladigan buzak bo'ladi. Badani ham toza, tani ham toza bilinib turibdi. Mana shuni bitta olaman degan odam olsin, maza qilib boqadi, menga rahmatini aytib. 5. 6, Hop, 7, 8, 8, 9, 10. 10 ta aytami yo bitta qo'shaymi? Bo'ldi, 10 ta. Xohishingiz bo'ldi, 10 ta, bir pachka. Bir pachka. Xo'p, bir pachka buqayiz, aka. Xo'p, nima deymiz? Uka, bir tortarga 13 milliondan kami xayri bor. Laykni bosinglar, obunani ezib qo'yinglar. Yana kami bor. 13 milliondan yana o'tib berasiz. Videoda boshida aytdim, 500 mingdan bonusi bor dedimmi? Bonusi bor pachkaga. Pachkaga Bir 12 joyga yarim. mana molni 12 million 500 ming so'mdan kami xayri bor, uka. Barakasini bersin, akalar. 12 million 500 ming so'mdan O'ntasi. yana 10 tasi kelishtirib beriladi, jigarlar. Yana kelishadigan joyi bor. Minusini kelishamiz. Bo'ldi, tushunarli. 12 million 500 dan, akalar, yana kelishadigan joyi bor. Lekin bir hisob kitob obdovlangda olinglar, yomon emas, akalar. Lekin haqiqatdan men o'zim mana bozorga chiqib, bozorda videorolik qilyapman, ko'ryapsizlarda, bitta eng chekka chekka bozorlarda qilyapman, ko'rib turibsiz. Ammo narx-navosini bemalol solishtiraverasiz. Ketdik, ha. Aka, Birinchisi, 1 2, jonivorlar bir xil ekan, ranglari ham. 3 4, 5, Yo'q, sanoq tartibida adashdingiz, aka. Ana shu 5 bo'lishi kerak edi. To'g'ri. Qarang. 1, 2, U yoqqa o'tdi mana. 1, birinchisi, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. 7, Voy jonivorlar. Mana 8 ham zo'r ekan. Obunachilar, mana 9, ko'ring. 10, 10. 11, 12 ta. Uka, hammasi bir xilda mol. Endi Mol bitta haqiqatdan. aybi bor, ariq galisi bor. Qani? Uka. Ha, bitta ikkita mana mana shular Ha, bor. nisbatan. 0 keyin mana mollar. Qo'yig'i suyuq degan joyi shu Qo'yig'i yerda, suyuq. aka. Nima deymiz buni? Mono molni, uka, uni 12,5 dan qo'ygan mollarim bilan bir xilda pashta. 12,5 desam, birov so'kmaydi meni, to'g'rimi? Hop. Mono mol 12 million 200 ming so'mdan. Bo'laveradimi? O'ylanib qolsamchi. 12 milliondanchi. Obunachilar, nima deysizlar? Laykni bosganga arziydimi? Mono molda 11 million 500 mingdan kami ham bor. Barakasini bersin, Sardor aka. Uka, vizib illamasa, voy, nar bo'yicha sindiraman nar. Xudo xohlasa, bugun mol soni ko'p. Boshim Ertaga boshimda. ertaga qotirib yana qo'ygan. yangi partiya tushadi. 100 ta oshiraman. Payshanba kuni. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, 11 million 500 dan 12 tani bir joyga olgan insonga ko'ring. Ular ichida plyus minusi bor. No, lekin pachka olaman degan odam ko'p. Chunki 110 bitta tog'a aytdilar, 500 tonna silos bosdim dedilar. Mana oling. Maza qilib kerak bo'lsa hammasini bir joyga oling. Uka, lekini bor. Aytib qo'y. 12,5 milliondan mana biz oladi. 12 milliondan bermayman men. Aytib qo'yyapman. Yo'q, plyus minusi bor. Yo'q, aytib qo'yyapman-da, narxini oshirib olyapti deyishyapti. Lekin mana realni narx. Bir joyga olsa 3-partiya 11,5 milliondan yana kamini qilib beraman. Aha. Lekin 12,5 million olaman boshida. Akalar, ichida plyus minusi bor. Ko'zingiz ko'rib turibdi, jigarlarim. Endi 4-partiyaga o'tdik. Olavoylarga, akalar. Bu yoqda narxi arzon buqachalar ham bor. 93 dan boshlanyapti eng kattasi. 4, 5 ta. Bir xil boqaman degan, mana shu narxida qo'yib beraman. Eng kichigini narxida qo'yib berar ekanlar, akalar. Videorolikda oddiy ham tomosha qilyapsiz. Laykni bosib, do'st birodarlarga jo'natib, obuna bo'lib qo'ying, akalar. 88. Oybekjon, molni realni aytaymi? 10 million 500 mingdan kamini ham qilib beraman. 10 million 500 dan yana kelishtirib beradigan joyi Yana bor. o'zingiz mana savdoni ichida yuribsiz, uka. Realni, to'g'rimi? To'g'ri. Agar bozordan arzon bo'lmasa, ol. Shunaqa, misol o'zimiz ham Yo'q, savdogarimiz ham, lekin to'g'ri, u gapingiz ham to'g'ri. Aka, 10 million 500 dan lekin o'tib berasiz bir joyga olganga. Men aytaman, doim aytaman. Men 100 ming o'tib beraman, 50 ming o'tib beraman desam, Sardarbek, o'ziga eganmisan deysiz. Konkret, konkret o'tib beraman. Pachka. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Ketdi. Keyingi, akalar, puli yengil, arzon chirog'i, menga ozgina kichikrog'i ham bo'laveradi deganlarga 85 dan 90 gacha, akalar. Birinchisi, aka. Birinchisi ketdi. 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Tamam. 9 ta uka. 9 ta ekan. Akalar, sanoq tartib bo'yicha aytasizlar, a? Siz ham aloqaga chiqqanda, misol mayda molni 4-inchisi yo 5-inchisi deb aytaverasizlar, gapiring. Mana mol 9 tasi. Mana molni Aka, butunroq gapiring. butun gapiring. Ha, Butun mayda ichida 10 ham. milliondan bo'ldi. Yo, mana ular bilan bir xil bo'lib qoladi-yu, boshni qotirmasdan Qancha to'g'ri qilib gapiring. Bilmayman, kelishtirib Qancha kelishtirib 200 gapiring. o'tsam bo'ldimi? Ikkisi desa hozir o'sha gap bo'ladi-da. 300 o'tsam bo'ladimi? Sardorbek. 400 o'tsam bo'ladimi? Pachka o'taymi, 500 ming o'taymi? Uroymi 500 mingga meni? Aka, Nima o'qilay boshqa? seryoznimi? 9,5 dan bersam bo'ladimi? 9 million 200 dan yana kamini qilib beraman. Barakasini bersin. Like Sardor aka. banglatlaringlar bugun portlatinglar, xudo xolasa 9 million 200 mingdan yana kami bor. Yana kelishtirib beradigan joyi bo'ladimi yana? Yana kelishtirib Yana kami beradigan bor. joyi bor. Bor. Akalar, ko'rib turgan buqalaringizni aytilayotgan summadan yana kami bor. Bu videoda aytilayotgan summani hammasi savdo uchun. Yana qaytarib aytamiz, savdo uchun. Savdo sunnat, savdolaringni qilaverasizlar. Lekin narxni eshitib, ko'rib, "O, qimmat ekan, boshqa" deb yozish insonni mehnatini ozgina oyoq osti qilishga olib kelib qo'yadi akalar. Yozayotganda bu suyaksiz tilga ehtiyot bo'lib yozishingizni so'raymiz. Birinchisi ketdi aka. Ikkinchisi, hop. Uchta. Uchinchisi, ha, endi tortib tortib To'rtta. qo'yavering. To'rtinchisi, hop. 5 ta, Beshinchisi, 6 ta, 6, 7 ta, 8 ta, 9, 10, 11, 12 ta. 12 ta. O narigi partiya bo'ladi, 12 ta. O'shalarda sherigi. 12 ta. Akalar, 5-chi, 6-partiya bo'ladi bu. 12. Aka, nechidan nechagacha ekan? 95 dan 88. Bitta bor, qolgani Qolgani lekin to'g'ri 90 dan chiqadi, to'g'ri. 90 pul. Mana shu mollar 95 ga ham qarab ketib qoladi, o'rtadagi qoralar uzunroq, nima, nisbatan o'sib chiqib turibdi. Uka mana oldimi? Mardga, mard gapiring aka. 11 milliondan 12 ta viloyatga yetib boradi. 11 milliondan 12 ta viloyatga yetib boradi. Kelishtirib, kelishtirib bo'ladi. Aka, vey, tas tas Uka, o'tib 300 mingdan gapiring. pul o'tib beraman, mana uni yana kamini qilib beraman. O'shanda 10 million 10 700. million 700 da. Ha, endi hammasiga 500 o'tyapsiz, 200 300. Oy, yarim Barakasini bo'ldi. bersin akalar. 10 million 500 ming so'mdan 12 tasini bir joyga olganga, tanlab olaman deganga plyus minus albatta bo'ladi. O'zlaring Uka, kelishasizlar birinchisi. akalar. Ketdi, dumoqdan boshlanadi. Ikkalasi ham dumoq ekan akalar, ko'ring. Uch. 2, oh, mana shu 2, 3 ham zo'r ekan. 4, 4, 5, 5, 6, Targ'il, 7, Eston, 8, Mallavoy, 9, yana bitta Eston, 10, Ola. 10 bitta. Bor, yana bitta kattasini qo'shib yubordik. Yana bitta bittani qo'shdim. Hay, jonivorlar. Mana mollar Tarsillab portlatamiz. turibdi. Keling. Mana mollar bo'yni o'lchab qo'yib. Xo'p, qarang, ketdi. Boshi nechidan ketdi aka? Xo'p, boshini 95 ga olibdi. 90 pul 95 ga olibdi. Bo'ldi. Mo 1 metr 98 dan yuqori. Bo'ldi. Uka, mana mollar. Xo'p. 10 to'ldimi? 11 to'ldi. 11 ta bo'ldi. 11 ta. Bir joyga 11 ta uka jo'nat Sardor o'sha molni yoqdi deganiga uka 12,5 12 million 200 yo'q. Hop. Bizda 12 milliondan. Yana kami bor. Yana o'zlariga o'tib berasiz. Konkret tutib beraman. Bir tortarga qancha qo'yib beray, Oybekjon? Aka, to'g'risi odam ijodga ham qo'yib qo'yasiz. Narx navosi yomon emas. Ya. O'zingiz bilib o'tib beravering. Hozir men buncha desam, bilasiz-u. O'zingizdan qolar gap yo'q. O'zingiz bilib, bilib insof sari baraka qilib. 11,5 Barakasini bersin. 11 million 500 dan. Mana ketdi bo'ldi. 11 million 500 dan akalar, mana shuni bir joyga olganga yana qayta qayta aytaman. Tanlab olishga plyus minusi albatta minusi ham Buni bo'ladi. ichida Plyusi ham bo'ladi. buni ichida real 13 millionlik ma'lumot bor. Yo'q, 13 milliondan kam bermayman mana shu dollarni. Ochiq gap. Mana shu dollar 13 milliondan kam bermayman. Mana. Lekin savdosi bor. Yakkaga, dangali gap. Men bugun pachka pachka eng kichik narxida qo'yib beryapman. Joningiz sog' bo'lsin. Eng Sabab arzonni pulida. bir haftadan chiqqanim yo'q, ha, pachka. Aka, lekin ancha odamni ijodga Yo'q, bir qo'ydingiz. haftadan chiqqanim yo'q, ha. Sizga siz bilan ko'rishishimiz Sizni kanalingizni undan tuzatib turibman-da. Aha. Tuzatib turibman. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Atido javob. Narx Joningiz qo'yishdi. sog' bo'lsin. Akalar ketdi. Keyingi yirikroq. Yirikroq variantlar akalar. Targ'ildan boshlanyapti. 1 metr ku. Mana ko'ring. Akalar mol. Mo targ'il. Birinchisi ku. Mana 2, Ikkinchisi, mana shu ikkinchisi zo'r Uch. ekan, ikkinchisi birinchisiga nisbatan. 3 4. 4 Men 5 ta bir joyga oldim. bo'ldi. 5 tani bir joyga, beshinchisi qo'pol ekan va yelka holatlarga e'tibor berasiz. 1 metr bu. Aka, bo'ldi 5 tani gapiring. Bunimi? 5 talik Uka. partiya kutayotgan akalarga. Obunachilar, baraka qilib qo'yapsizlar. Bu haligi bu muhim emas. Savdosi bor. Yana Savdo. savdosi bor. Ichida kelib, ustiga kelib olinglar, onlayn olsalar ham savdosi bor. Monomol uka bir joyga 13 milliondan kamini qilib beraman. Barakasini bersin. 13 million o'zingiz bilib o'tib berasiz yana. Akalar o'sha gap, Oybek yuzdan like bosib obuna bo'lganmiz uka. O'sha Baqiro ukamda ashaddiy muxlisiman. Chiroyli o'tib bering desangiz, o'sha gapga 500 ming so'mdan pachka olganga albatta bonus bo'ladi. 500 ming so'm emas, 500 ming so'mdan akalar. Shu gap, shu joyga e'tibor berib qo'yasiz. Uka, ikkalasi. Xo'p. 16 million, 32 million desam bo'ladimi? 16 milliondan 32 million desangiz siz boshqalardan farqingiz qolmay qoladi. Bo'ldi, 700 1 million o'tdim. 31 million. 30 millionga ham beraverasiz jahlingiz chiqsa. 30 million bo'ldi. Bo'ldi 29,5. Realni oldiga odamga 29 millionga yana hayron o'tib beraman. Barakasini bersin. 14 hamdan beraverasiz. 14,5dan. Aka, Sardor aka, Uka. prikol qilmang. Men hazillashib chiqqanim yo'q videoda. Mana shu tilimdan chiqqan har bir so'zga javob. Qaysi mol narxini qo'ygan bo'lsam, har bitta molni narxi, savdosi bor. Plyus minusini kelishamiz. Endi xunojilarga sotamiz. Akalar, xudo xolasa, qo'rada xunojilarimiz bor. Video qisqa pauzadan keyin xunojilar tarafga o'tamiz akalar. Mana ko'ring, xunojinni shvetidan, qorasidan, qizil ola, semental rang sifat, semental deganimiz yo'q. Semental rangiga o'xshashlardan so'ragan ko'kalarimiz bo'lsa, xudo xolasa, shvetidan hammasidan olib kelib qo'yilgan. Bitta iltimos qarang, biri o'tdi Eston, biri o'tdi. Mana ikkinchi qora, mana shved, uchinchisi bitta-bitta o'tkazib qo'yaylik-da, buni obunachilar chalkashib qolishmasin. Skrinshot qilib, quyidagi raqamda Telegram mavjud, tashlayverasiz. To'rtinchisi. Bitta-bitta o'tkazib qo'ying. To'rtinchisi. Mana shvedni jonivor. Beshinchisi. Akalar, mana shu molni oz shvedni oski sohalariga ham qo'rqmay qaraverasiz. Sababi oq yelin yaxshi bo'ladi. Oltinchisi. O bitta o'tib ketdi. Ha, bo'ldi. U bitta devor burchagida, qorani u yog'ida turgan o'tib ketdi akalar. Mana, o to'rttisi qara. Jonivor, ey. Yetti. Orqa kamerada ham o'zi ko'rinib turibdi akalar, ko'ryapsizmi? 7 8-inchisi. 8. Ha, jonivor. Mana. Voy, mashalloh, mana shu buqaga o'xshaydi. O, ko'ring, kalla boshini oq qulog'i tumshuq 10-inchisi. Aya, bu qo'g'in. Bir pachka. Buqa bo'lganda boshqa narsa bo'lardi haqiqatdan. Ay, jonivorlar, mana ko'ring obunachilar. Kamerani yeb qo'yaman deb qaraydi. Aka, bunday bo'y bastini gapiring, plyus minusini. Uka 90 dan 1 metrgacha olsin molni bo'ldi. Mana osh yegan qo'lingiz bilan gapiring. Osh yegan qo'lingiz bilan 10 ta gapiring. bir joyga 9 milliondan kamini xayrini qilib beraman. 9 milliondan kamini 90 ayirib million. berasiz. Aka 90 millionni o'tib gapiring bo'ldi. Obunachilar Qanchadan shunisiga o'tib ishqiboz. O'tganingizga ishqiboz obunachilar. 200 dan 2 million. Yo'q, 200 dan sizga 3 yarashmaydi million 10 tomonga. 3 million o'tdim. Yana kamini qilib beraman. Ha, Sardor aka. Shoshilyapsiz. Endi odamdan Shoshilyapsiz. hijolatda so'rab 8,5 turgan million yana kamini qilib beraman. 8 million 500 mingga yana kamini. 85 million bitta salon Damas'ni puliga o'tib berasiz yana. O'tib ham beraman aka. Barakasini bersin. Bu yildan keyin shu mahalga mana shu mol ikkita salon Damas bo'lmasa xohlasa. bemalol Uchta. inshaalloh yaxshi niyat bilan. Mana bonusi bor. Ha, bekorga salkam. Lekin bitta narsa bor, Og'abek do'stim bekitib qo'yasiz eshikni. Qarang, bitta narsa bor akalar, ko'ringda. Mana, mana, mana. Ay, jonivor. Menga qo'pol qo'yishganda voy, mana ular ko'ring. Mana ular terilib qolishini. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka qarangda. O'zi asli bilasizmi? Mayna qaranglar hali suyadigan inson ko'p bo'ladi. Ya, Mol ko'ring, albatta. chiroyli-da mol. Mana shvedchani. Nari katta shvedni kichraytirgan versiyasi. Endi mana uni ko'ring. Mana shu ham buqaga o'xshagan stoykasi, ko'ring. Ay jonivor. Haligida yosh bolani qanday yaxshi ko'rsangiz, bular ham qo'pol qaytganda yosh boladayda. Bo'y bastini Tarbiya. qanchadan qanchaga olishsan aka? Uka 85 chiqadi-da. Chiqadi. 85 lekin chiqadi. Uka bu realni 21 millionga o'tib beraman. 7 ni o'tib beradi. 7 million, 21 million bo'ladimi? Aha. Bo'ldi, o'tdim shuni. Bitta boqibatga boqqani bitta buqa olamanu shu uchta qilib qo'ysam degan kukular kelganda. Bo'ldi 20 millionga. Yana o'tib beraman. O'tib berasiz o'zlariga. 6,5 milliondan 19,5 million bo'ladi. Uchalasi jo'nan degan yana o'tib beraman. Barakasini bersin. Gap bo'lishi mumkin Like emas. turib. Portlatinglar yana kami bor. Omad telefon qilgandan keyin aka yo'q narsani qo'yib biz bosh qotir aktiv yig'mang aka aytib qo'ying. Sizga telefon qilsam men yo'q narsani qo'ygan bo'lsam, boshlab kelasiz men mol. Akalar, mana shu molni olgan inson kommentariyaga haqiqat ekan, men Rishtondandim oldim deb ketish esdan chiqmasin. Yana bormi aka? Bo'ldi. Bo'ldimi? Video roliklarimizga yakun yasaymiz. Like bosib do'st birodarlarga jo'natib turaverasizlar. Sog' bo'ling akalar, salomat bo'ling.